Eng ko'p kill qilgan odamga. Pistolet. Bo'ldi, minus 40. Tepada, tepada. Tred oyog'iga bo'lmadi. Leska otdi. Tabriklar. Ey, bitta patron bo'ldi. Qanday mana? Молодцы. Tabriklayman. Mana komanda bosh tiraysi zo'r o'ynadi. Lekin bekorchilar komandasi zo'r o'ynab qo'yishdi, yutishdi, comeback qilib. Так, mana bu 1 minutsligi. Manimcha yaxshi o'yinchi Jon Kam anaqasida o'ynayotganlar. Mana sizga. Ana o'zingiz bo'lishib olasizlar. Charchamanglar. Kunlar yaxshi o'tsin. Zo'r o'ynayotgansizlar.